Assalomu alaykum. Mana bugun ishonch kredit savdo markaziga kirib, narxlar bilan tanishib chiqamiz. Agarda bizni kanalda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Bu bilan siz bizni ilhomlantirgan bo'lasiz. Bundan da qiziq videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha kuzating. Oxirida bozordagi narx bilan ishonch kredit markazidagi narxlarni solishtirib ko'ramiz. Qani bo'lmasa boshladik. Mana telefonlardan boshlaymiz. Test. 3000. Sizlardan uzr so'raymiz, oxirigacha syomka qila olmadik. Chunki ichkarida syomka qilish mumkin emas ekan. Shuning uchun chiqib ketdik. Mayli, endi tashqarini syomka qilamiz. Hozir endi narxlarni solishtirib ko'ramiz. Kanalimizga obuna bo'lmasangiz obuna bo'lib qo'ying. Boshladik. Samsung Galaxy A51 narxi bozorda 2 million 950 000
شانش کردید مرکز ده 4 میلیون 500 قرار می نکن نه نه 50 لیتر یارم تون نلیک بچه گمز بزرده توریزمین شانش کردید مرکز ده 630 می نکن Bunisi de RT kırmaşınımız bozor narxı 3.350.000 şanç kredit markezde ise 6.120.000 şimdi ise bitişkimiz 950.000 bozor narxı kredit şanç kredit markezde ise 1.200.000 şey bir xil tavarlarını taqqoslaganmız bunisi Ariston 50 litrlik 1.050.000 bozordagi narx şanç kredit markezde ise 1.5 million 300.000 so'm. Mana bugungi videoyimiz ham nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarimizda shahrimizdagi eng ko'zga ko'ringan 4 ta savdo markaziga tashrif buyuramiz. Bizni kuzatib boring. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.